Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. O'pka uchun foydali tavsiyalar. O'pka shamollaganda 2 qoshiq suyuq asal orqa kurak atrofi va umurtqa yuzasi bo'ylab surtiladi. 5 daqiqa uqalab yediriladi va issiq o'ranib yotiladi. Muolaja kunora tuzalgunga qadar davom ettiriladi. O'pka sili. Qamishning 3 dona bargi maydalab kesiladi va 400 ml suvga solinadi. 5 daqiqa qaynatiladi. Qaynatma 2 soat tindirib qo'yiladi. Damlamadan 100 ml'dan 3-4 mahal ovqatlanishdan 30 daqiqa oldin ichiladi. Muolaja 1 hafta tanaffus bilan tuzalgunga qadar davom ettiriladi. O'pka va bronx naylarini tozalaymiz. Buning uchun hajm jihatdan teng miqdorda suyuq asal va sariyog' aralashtiriladi. Va kuniga 3 mahal ovqatlanishdan 1 soat oldin bir osh qoshiqdan iste'mol qilinadi. Bu malham og'izda uzoq vaqt olib turiladi, sekin-sekin yutiladi. O'pka va og'iz bo'shlig'i kasalliklarini davolashda ishlatiladigan dorivor o'simlik va malhamlarning aksariyati og'iz bo'shlig'ida uzoq ushlab turiladi. Sababi og'iz bo'shlig'idagi kapillar naylar dorivorlik xususiyatlarini tez ta'sir qilishini ta'minlaydi. Salomat bo'ling.